Assalomu alaykum aziz gul shoidalari, yashil olam kuzatuvchilari. Mana bugun geran guli haqida video darslik tayyorlaymiz. Geranda mana geranimizni Rosalinda sorti bargi variegatning gullari atirgulga o'xshab otiladigani. Mana hozir bunimiz o'sib ketdi. Buni ko'paytiramiz kesib, hozir birma-bir aytib o'tib ketaman o'zimni bilimlarim yetganicha. Hozir buni mana pishgan shoxdan iloji boricha buni bunaqa yashil tanasi emas, bu yashil tanasi pishmagan bo'ladi. Mana shunaqa jigarrang pishgan shoxlardan kesish kerak. Buniki qalamcha qilinayotganda mana nimalarni olib tashlanadi, bo'lmasa kuchi gul ochishga ketib qoladi. Hozir mana kesib sizlarga ko'rsataman. Mana bu yerdan kesdim, birinchi shoxi mana pishgan shoxidan kesdim degan umiddaman. Hozir bitta pastroqdan yana kesishim kerak edi. Yo'q, lekin mana pishgan shoxi bo'lishi kerak. Xo'p, bunga quyosh nuri tushsa ham yaxshi. Bunisi mana yashilroq bo'lgan. Manlari chekkasi oq. Quyosh nuri yaxshi tushadi. Shu vitamin yoki shu yeri yomonligidan bo'lishi mumkin. Hozir mana gulini olib tashlaymiz. Gulini kesib olib tashlash kerak. Mana bunisini ham bo'lmasa ildiz chiqarishga qiynaladi. Hozir endi manetdan kesamiz, manetdan kesamiz. Mana geranimizni kal qilib qo'ydim. Mana kesib tashladim hamma joydan. Mana iloji boricha har doim bunday qalamcha qilinayotganda kassov qilib mana kesish kerak. Shunda yaxshi bo'ladi tomir otishi. Hozir mana ikkita qalamcha, uchinchi qalamchamiz. Mana shuni yashil emas, bunaqa jigarrang shoxidan kesishga harakat qilinglar. 4 ta, 5 ta, 6 ta qalamcha bo'ldi. Xudo xolasa buni tomir otganida ham ko'rsataman inshaalloh nechtasi tomir otganini. Hop, bunga bugun asmakot sochib qo'ydim. Nimasi qattiq, o'zi buni yumshoqroq begumuz, yer tuprog'i, qum, ashnaqali gruntga aralashtirib turib eksalari yana ham zo'r bo'ladi. Men qishda yerga ekib qo'yganimda qotib ketdi, o'shanda olib ekib qo'yardim. Bu stressga tushib, ashna bo'lib, endi qishdan chiqqan, suv ham bermadim. Mana endi chiroyli bo'lib, mana gullari zo'r bo'lib ochilaveradi. Yana bag'dan, mo'y tomonlaridan shox chiqaraveradi. Geranda gullayotgan mahal fosforli ozuqalardan berib turganlaring yaxshi, chunki gullar mazza qiladi. Keyin xo'p, geran chivin haydash uchun chivinda zo'r haydaydi, sababi o'zidan hid chiqargan hisobiga chivinlarni zo'r haydaydi. Buni detskiy xonalarga qo'yib qo'ysalar ham bundan gripp va shamollashni davolovchi ekstrat olishadi gerandan. Pelargoniya, buni pelargoniya nomi o'zi asli, bizda geran deyiladi. O'sha shamollashga qarshi, allergiyaga qarshi o'sha ekstratidan dorivor o'simliklardan tayyorlangan. Misol rezistol, agar ko'pchilik bilsa, rezistol degan bunaqa kapля bor. Shu kaplalarda mana shu geran gulining ekstratidan, mana shu geran gulidan olingan ekstratdan tayyorlashadi. Detskiy xonaga qo'yib qo'ysalaring, har xil virus, infeksiyalarni o'ldiradi geran. Sababi bundan o'zidan chiqayotgan aromat hidi bo'ladi. Hamma bilsa kerak, to'g'ri yoqimsizroq, lekin shu viruslarni zo'r o'ldiradi. Hozir geranni yana bir xil sorti keladi. Menga xudo xolasa torvizda hidi kelib turadigan geran sortidan kelyapti. Telegram kanalimizda albatta tashlayman, faqat sanoqli. Inshaalloh agar haqiqatda zo'r yaxshi bo'lsa, yana olib keltiramiz. Har xil hidlari bor ekan, Gollandiyadan kelyapti xudo xolasa. Xo'p, bo'lmasa mana geranimiz bu quyoshli joyda turadi. Ertalab tushmaydi, obeddan keyin rosa ko'p quyosh tushadigan joyda turadi. Yaxshi o'syapti. Suvini joyi ko'p bermayman, unda sonda bir beraman. Endi o'zim esimga kelganda, lekin suv berib turganlaring yaxshi. Xo'p, hozircha aytib o'tadiganlarim shular. Geran asosan yerda zo'r katta bo'ladi, lekin kuzda olinayotganda jicha qiyinchilikka duch kelinadi. Hozir bo'lmasa bunimizni hozir oddiy tuproq, agrodni tuprog'iga qalamcha qilamiz. Qani ketdik. Xo'p, mana menda hozir daraxtlarni tagiga ekmoqchiman. Aloe veralar bor. Bu aloe veralar bular dorivor
sortlari kimga kerak bo'lsa sotuvda bor, mavjud. Buni 3 yoshdan boshlab kattalarini bemalol ishlatish mumkin. Mana bu aloe verani orasida suyuqligi bo'ladi. Yuzga sursa ham zo'r anaqa toshmasi borlardi, keyin yuzida qizarish, allergik toshlaydiganlarga zo'r davolaydi. Faqat yuzali ta'sircha ortiqcha darajada ko'p haligi nima terisi sezgirligi kuchlilarga oldin qo'lga qo'yib ko'rib, qo'lga so'kab ko'rib, keyin yuzga qo'yishlarini tavsiya qilaman. Mana manitidan kesib turib, mana buni yoshi o'sha 3 yoshdan oshdi уже. Bundan bemalol foydalansa bo'ladi. Bundan ham kattalari bor. Buni oshqozon yaralarini davolashda ham buni asal qo'shib turib ichiladi. Aloe vera suvlari bor, ko'pchilik bilsa kerak. Keyin ma'lumot uchun aytib o'tib ketyapman. Keyin buni asal bilan aralashtirib turib, 10 kun qorong'i joyga qo'yilsa ham, burunga tomizilsa ham manitni zo'r davolab beradi. Xo'p, bo'lmasa mana geranimizga shu joyda bunaqa qildim. Mana aloe veralarning yonida o'sha yerimiz oddiy, o'sha go'nglari yaxshi tashalgan, go'ng yerda yumshoq qiladi. Shu joylarga suqib chiqaman. Xo'p, hozir mana gullarni hammasini olib tashlayman birinchi. Hop, mana razalendani bu katta ochiladi. Hidi o'sha geranni hidi bor. Mana hozir hammasini gulini olib tashladim. Mana shu qo'yayotgan joyim shu ko'lab turib, iloji boricha ko'lab turib, shuni siqib ekib qo'yasizlar mana. Bo'ldi. Mana shu ekib qo'yilgan joydan o'zi suv quyib qo'ysalaring bir qator bo'ldi. Temiysizlar, orada shu chanqab qolmasligi uchun suv berib turasizlar. O'zi bir haftalar, 1,5 haftalarda yangi barglar chiqarib, ildiz chiqargandan keyin o'sishni boshlaydi. Hammasini mana shunaqa qilib suqib chiqamiz. Keyin geranni har 3 yilda yangilab turmasalaring, keyin gullamay qo'yadi. Geran 3 yilgacha yaxshi gullaydi, lekin undan keyin yoshi katta bo'lib qolgandan keyin gullamay qo'yadi. Shuning uchun keyin qanchalik geranni zo'r ko'p kessalaring, shunchalik pishniy bo'lib zo'r o'sadi. O'shaning uchun ko'p kesib turinglar, qo'rqmanglar. Pishgan shoxidan kessalaring, xudo xohlasa ildizlab ketaveradi. Bu ham sizlarga bitta tajriba bo'ladi. Ma'lumotlarim sizlar uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. Kimgadir foydasi teggan bo'lsa xursandman. Kanalimizga obuna bo'linglar, like tugmasini bosib, podpisatsiya bo'lib qo'ysalaring, xudo xohlasa bundan keyin ham yaxshi videolar chiqarishga inshaalloh harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.